Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Piyoda yurib zerikdim, mashina qachon bo'ladi? Ha, apachini Tuni yuborib bilyapsizmi? qo'yibsizlar. Ha, ertaga bo'ladi уже, xudo xohlasa. Yaxshilab, afsala qilib bering. Bo'ldi. O'zim qilyapman. O'zingiz qilyapsizmi? Ha, Полировка, keramika, Полировка ham, keramikani ham, тонировка ham qilyapman. Тонировка hammi? Manzilni aytib yuboring, shu ish joyingizni. Manzil Shimashkada, Ravon Tuning. Ravon Tuning, a? Muhriddin aka, siz doim qizlarga qo'shiq aytib berasiz. Ha. Endi men sizga aytib beraman. Eshiting. Bo'ldi, yaxshi qo'shaman. Zo'r. Dunyo ham o'tar, hamma ham kelib ketar. Ko'ngilni keng qilinglar, mazza qilib yashanglar. Nima bo'lsa, bo'lsa bo'lsin, mazza qilib yasha, kuyib o'lsin. Keling. Ey, rahmat. Ko'zimga yosh keltirib olding, Samira.